1949 yılı Xitay Komünist Partiyasi Xitay hakimiyet supsiga chiqib, yangi Jungoning qurilganligini e'lon qildi. Yaratquchining borligini inkor qildigan mal'un Xitay kommunistlari 1958 yildan 60 yilgacha hokimiyatini mustahkamlab, iqtisod to'plash uchun cho'ng sakrab ilgirlash nomi ostida bulantalang harakatini qanot yaydirdi. Kollektivlashtirish orqali boylarning mol-mulklarini musodir qilib, shu yerdagi emgak kuchi va ommaning qizg'inligidan foydalanib, sanoat va dehqonchilikda amaliyotga mos kelmaydigan shaklda qarg'ularcha qo'g'ilishga urindi. Aksicha bu harakat butkul yezigilik sistemasini vayron qildi. Uning nishoni qisqa vaqt ichida ishlab chiqarishda Rossiya, Angliya, Amerikadan eshib ketishdi. Oxirida 1958 yildan 62 yilgacha cho'ng ocharchilikni keltirib chiqardi. Turli mo'ljallarga qaraganda 55 million odam bu sababdan qazo qilgan. Kelgulik buning bilan tugamadi. Arqadilla 1966 yildan 1976 yilgacha davom qilgan 10 yillik hokimiyat ichida yuz bergan to'qinishlar ichida atalmış madaniyat inqilobi nomi ostida qirg'inchilik, bulantalang, xonavayron qilishni amalga oshirdi. Vatanimiz Sharq Turkistonda bo'lsa, ahvol texmi ig'ir bo'ldi. Atalmış xurofotlikqa qarshi turish bahonasida masjid, madrasalar, qadimiy yodgorliklar chiqib Çekilmay qalğanları şoşuq qotallarga aylantirildi. Diniy kitoblar va Qur'on Karim keng ko'lamda ko'ydirib o'tildi. Diniy o'lmalarimiz va ziyolilarimiz va imom xatiblarimiz o'ldirildi va yoki turmlarga tashlandi va izdiraksiz yo'qolib ketdi. Namoz o'qish cheklangan bo'lib, musulmonlar namozlarini tashlashga yoki maxfiy o'qishga majbur bo'ldi. Hijob va yog'liqlar cheklandi. Buning qarshi chiquvchilar o'ldirildi. Musulmonlar majburiy dinsizlashtirildi. Hamma odam faqat qo'saq ximida qoldi. Bularni anglayotgan vaqtingizda Sharq Turkistonning bugungi ahvoli ko'z oldingizga kelyapti. Bu dal buningdan 50-60 yil burungi bugungi qismatimiz edi. Lekin biz bularni oldi-burun unutib, xuddi minbar kecha hikoyalaridek cho'nglarimizdan ba'zi cho'ngqazon tamiqining hikoyalarini anglab qo'yish bilan cheklanib qoldik. Qo'rsqimizni to'yib kiyimimizning butun bo'lganiga masxush bo'ldik. Aslida insoniyatning baxt saodat uchun chiqilgan yaxshi ummat edik. Bugun biz bu xayrlikni o'zimizda topolmay qoldik. Düşmanimizni tanımadık. Şundaq, unuttuk. Əsliyelməs bo'lib qoldik. İslam açaylı deb mal'unlar qarşısıga atsalgan dadılar izini. Amin, amin deb ko'zlaridagi yoshlarni surtib turib, o'g'lim, bergan sutimga roziman. Arqin qaytmag'in degan onalar simosini unutdik. Unutqanlarimiz bularla emas. Balki yaratgan zotning yo'l yo'riq ko'rsatmalarini unutdik. Bugun bu unutilish bizlarni butkul dunyodan unutildiryapti va ularga bizni ko'rsatmayapti. Sadoq tutgan qo'llarga tuttar almashdi. Aya pardasi romanlar jaholiyat libosiga aylandi. Aslimizni unutdik. Yovlarga qo'l, o'zgilarga go'l bo'ldik. Uyg'oq kishilarning qimmatini bilmadik va ularni yordamsiz tashildik. Ming afsuski, hali ham uyquda masxush yurmoqdamiz. Qimmat qarash buzilib, ornimiz izzat tushunchasi xunuklaşganda mustamchilikka uchrash har bir davrda o'z ifodasini topdi. Hala bugun xalqimiz ochlikdan o'ldirilmoqda. Butun bir millat tutqun qilinib, qulluq zanjiriga mahkum bo'lmoqda. Bugun masala zulmni boshqalarga anglatish emas, o'zimizga anglatish bo'lib qolmoqda. O'zaro qo'l tutishib, to'g'ri program ostida yelkidash bo'lib mangdigan bo'lsak, cho'qim nusratga erishadiganligimizga ishonch bog'lashda bo'lmoqda. Bu qitim uzun mazgil uyqu do'rsida uxlagan xalq mustamchilarning razil niyatini rasman tanıdı. Afsus, uyg'oq kishilarning so'zlari yillardan keyin tushunildi. Bugünkü dünya siyasetini düşünüş gerek. Bugünkü dünya siyasetinden faydalanış gerek. Bütün dünya tinç yolla meselelerini hal kılış gitip barıdı. Biz tinç yolla hal kılışımız gerek. Mana bugünkü günde eğer gep bilen hal kıldığın bolsa, İslam dünyasındaki Müslüman ellerinin üstüge zulüm elip kelatkan kafirler tinç yoldan hal kılmay, yüzünün hata ettiğisine kurallık alette hal kılıvat. Bu hemimizge ayar. Bu hakikat. Şunun için biz dünya Müslümanları, cümleten Türkistan Müslümanları, biz yüzümüzün mukaddes dinimiz ne, iffet numusumuz ne, baylıkımız ne, yurtumuz ne, evlatlarımız ne, hoğdaş, hemen asını eslik keltiriş için biz çokum Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köksetken hadisine uyup asasen cihat yolunu tanışımız gerek, kurban verişimiz gerek. 2 milyon adamdan ölüp getiş hiç yapamaz. Şehit olsa, kıyamet günü ise Allah'tan ecir alır. Bunun içindeki en mühim şehitke verildiğin fazilet, yüzden uruk tıkkanlardan devzakka hüküm kılınan 70 adamını tutkuzup çıkışka Allah şefaat kılış hukukunu verir. Şehit ulaşsızma insanlar ülep gitidi, ülavıtıdı. Yaş ösmürlerimiz, buaklarımız ülavıtıdı. Turmuladı dostlarımız ülavıtıdı.
haq suqti qilinib o'layotidi yoki iqtisodiy jihatda zarba berilib o'layotidi baribir o'ladi inson. Tinch ko'pisining ustida yetibmi baribir o'ladi inson. Lekin biz qurolliq holatda tajovuzchilarga qarshi, kafirlarga qarshi, yurtlarimizni besib olgan tajovuzchi yovuzlarga qarshi qurolliq harakat qilib, ayollarimizning güzel, chiroyli ayollarimizning qo'saqlaridan kelgusi istiqbolimiz bo'lgan farzandlarimiz ilib tashlagan tajovuzchilarga qarshi jihad qilib, ularning birini bo'lsa o'ltirib, hayotimizdan arilsak, bu biz uchun shahodat, bu biz uchun shahidlik. Mana bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam arzu qilgan yo'l. Diniy o'quvchilar bizning majburiyatimiz intayin ig'ir. Diniy olimlar, ustozlar bizning majburiyatimiz intayin ig'ir. Ticaretçiler, her sahi katlamdakiler, maddi cihatdan yardım kılanıqçılar maddi cihatdan, manevi cihatdan yardım kılğaçılar manevi cihatdan, üzünün hayatını kurban kılıp, kafirler karşı cihat kılış imkaniyetiga ega bo'lg'uvchilar üzünün hayatını kurban kılış arkalık, tamam kuchni birleştirip, biz kafirlerge karşı cihat kılışımız gerek. Biz qancha muddat tayyorlik qilayli, qancha muddat tayyorlik qilmayli, biz baribir kafirlardan maddi jihatda ustun tayyorlik qilish holatini qo'lga keltirmaymiz. Shuning uchun biz qo'limizdagi bor imkoniyatdan foydalanib, qo'limizdagi bor moddiy kuchdan foydalanib, biz cho'qim Alloh oldidagi bir kishilik majburiyatimizni ado qilishimiz kerak. Mayli buning natijasi bizning hayotimizda chiqsin, mayli buning natijasi bundan keyingi farzandlarimizning davrida chiqsin, bu bizga baribir o'xshash. Lekin biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bir odam jihad qatnashmasa yoki jihad qilishni o'ylamasa, u odam shunda holatda o'lsa, munofiqlikdan bir shaqning ustida o'lgan bo'ladi degan so'ziga adosan biz tamom kuchimizni birlashtirishimiz kerak. Qalam bilan xizmat qiluvchilar qalam bilan qarshi turish kerak. Da'vat bilan tashviqotlar, xizmat bo'lsa tashviqotlar qarshi turish kerak va shuning bilan birga iqtisodiy balo iqtisodi bilan qarshi turish kerak. Shuning bilan birga jihad maydoniga kelib Allohning a'iddu degan tayyorlik qilinglar degan buyruqiga asosan tayyorlik qilish kerak. Her qanday tayyorlik qilishga imkoniyati turib, tayyorlik qilmagan har bir musulmon bu gunohkor bo'ladi. Albatta har qanday bir zulm qilguvchi hokimiyat bo'ladi ekan, Allohning uning hokimiyatini yo'q qilganligimi Allohning o'zgarmas sunnatlaridir. Fursat kutib turganlarga emas, balki Allohning yordamiga loyiqlashgan kishilarga. Har bir qavm o'zini o'zgartmaguncha Alloh ularning ahvolini o'zgartmaydi. Ya'ni bu fursatlar bizning planimiz sirtida paydo bo'ldi, ammo bu fursatlarni tayyor bo'lgan, tashkillangan, bu fursatlarni tunib ketgan qavmlar tutalaydi va amalga oshira oladi. Mana o'shunda vaqtda biz qiladigan ish nima? Ya'ni Alloh bizga bizning planimizning sirtida bir fursatni yaratib bergan vaqtda biz bu fursatdan qanday foydalanamiz degan masala. Bunda da oxirgi savol shu. Bu fursatni qanday olamda tuta oladi? Men buni aqlimcha 3 nuqtada yig'inchoqlashga tirishdim. Birisi, eng muhimi bu fursatni ko'rib ketgan, bu fursatni tunuyadigan odamni tuta oladi. Chunki fursat degan qanday narsa? Fursat vaqtliq narsa. Buni bijoyi fursat deb atamaymiz. Fursat bu qisqalig'idan fursat. Agar bir vaqt nihoyat uzun bo'lib ketsa, u fursat emas. Fursat qisqalig'idan fursat va tasodifiyligidan fursat. Buni tayyor bo'lgan, bu xuddi menimcha kelayotgan paroxodni saqlashga o'xshaydi. Bu paroxodga qirg'oqda saqlab turganda chiqarishi mumkin. Ammo uyda saqlab turganlar uydan yuktaqlarni tayyorlab chamadonlarni so'rab qirg'oqda ketib bo'lsa, bu paroxod saqlamaydi. Şunlaşqa avval bu fursatni tunish lozim. Ben o'zimizning tarixidan bir misol berayim. Bizning 2-chi qatimliq Manjular tarafidan istilo qilinishimiz, ya'ni Yaqub Bekning o'lib ketib istilo qilinishimiz va 1884-yili hozirgi Numusliq ismini Xinjiangga ismini qo'yilishini oldida Xitoy bizga Manjular qanday holatda bizni ishg'ol qilyapti degan masala bor. Tarix qarab oladigan bo'lsak, nihoyat echinishli bir holatni ko'ramiz. Manjular bizni qanday vaqt ishg'ol qilyapti? Manjular o'zining ishida Manjularni yıkıp etişki az kalan Tayvan-Tiango inqilobi degan bir qo'zg'olon ko'tarilgan chog'da. Uningdan boshqa bayranchi olmadi. Balki nerlarni qo'zg'olon ko'targan ichki jihatdan intayin qalaymagan vaqtda hozirgi Gansu shayxilarda nihoyat cho'ng. Hozir Tunganlarning to'pidan ko'tarilgan vaqtda ichki jihatdan. Tashqi jihatdan Angliyalar Erkin urushini qo'zg'agan, Yaponiya bilan Javuzni mag'lub bo'lgan, Amerika, Angliya, Fransiya qatorli Yevropa davlatlari butkul
denizde tutuşkan şarkı çizgisida nurgun tensіз şartnamalarını imzalaşkan mecbur bolgan. Yani üzünün çöküşüge qarab qalgan en aciz vaqtida bizni besib. Hatta bizde besibelişten ibaret planı Çin sularısının ordusu içinde tanışılgan. Zozultanın dönüşü üçün köp kısım vaziyete karşı çıkan. Ama Zozultanın Çin duruşu bilen hatta Çin sularısında bu gerekli yürüyüşlü belirle kuruyor. Şanghay'daki Engeller'in HCBS diye bankasının kredisiyle kurallarlar. Bir aksakçılıklardan teşkil tapan bir armiye. 70'nin etrafındaki bir armiye. Şerif Türkistan'a girip bizi işgal kılamak. Şu vakit bizimizden hazır koyulma vaktinde bir tarihi fırsattir. Düşmanların zayıfleşken vakitte tarihi fırsattir. Ama biz bu fırsatı tutamadık. Veya yerinde olsa bu fırsat sizin çelirdi ve getirdi. Şunu tutanağanlar, hoşyar tutanağanlar bunu tutanağanlar. Menimce hazır bizim fırsatımız çelivatıdır. Xitayning bizning vatanimizga solgan zulmi, ularning o'zining go'rini ko'rayotganligining bir alomati. Qur'oni Karimda o'qib baqadigan bo'lsak, buningda tilg'irilgan Jabir, Fir'avn, Namrud qatorli g'ayron bo'lganlarning hammasining zolim ekanligini oyatdan hadisdan ko'ramiz. Ular yumush qatorida zolimligidan xabar bo'ldi. Bu dunyoning bir qonuniy ko'rsatuvdir. Bu fakat bir yetki misal emas. İkincisi, yaxshi tashkillangan, o'zining vazifasini ado qila oladigan safa va ruhiy tashkilotlar. Mushuni tutuzu va tutanlar. Ya'ni an'anaviy ma'noda atalmış ittifoqlashish bilan buni qila olmaydi. Çoxum bazı zaman ma'nosida bu vazifani ustiga ola oladigan shaklda tashkillanish bunun ochiqchi. Chunki fursat shaxsga kelmaydi. Bir odamning o'zining manfaatiga munosabatli bir fursat bir shaxsga kelishi mumkin. Ammo bir millatning fursati bir millatga keladi va bu millatning fursatini shu millatni yetaklaydigan bir kuch, bir guruh tutadi. Üçüncüsü, fevkalade güçlük manevi ruhga ega. Jenidin, velidin, barliqidan kechsimi hech qisi yo'q deyoladigan bir ruhga ega kishilar andin buni tuta oladi. Bu megi bilan bo'lgan shaxs. Bu bizning shaxsiy rohatimizni buzmaslik bedeliga amal qiladigan bir shaxs. Bunu bilishimiz lazım. Biz hammamiz vatanning ozod bo'lishini umid qilyapmiz. Ammo uyimizning tang bo'lishini, mashinani olishimizni, bo'lsa dachlarda yashab turib, güzel bir şekilde bo'lishini umid qilyapmiz. Ammo bu dunyoning qonuniyati bu emas. Bu qon oqmaguncha, odam o'lmaguncha joylashma bo'lmaydi. Bu ruh bo'lmaguncha bu amalga oshmaydi. Bayam dinin o'xshash men oxirgi so'zimni yana bir gapimni takrorlashni oxirlashtirib. Yağmur suyu ediz eriqi tayya diqqan uchun ne'mat. Tayya emas diqqan uchun keldi. Shunlashqa aqlli diqqan yağmurni saqlab uyda yotmaydi. U o'zining ediz eriqini tayyorlaydi. Bu tirishchilik uchun Alloh yağmurni cho'qim bir kuni yağdırib berdi. Shunlashqa eğer şu yağmur yaqqan vaqtda edizimizni so'ranmasak, uçaqda günah yağmur demez. Dehqonning nadonligida va layoqatsizligida. Allah bizni shu fursatni tuta oladigan basiratga, jur'at, jasoratga, aql farosatga yetkazi. Shuning uchun kimsalardan yordam kutib o'tirish emas, yang turib chiqishimiz, xorliqqa xotim berishimiz kerak. Yig'ib o'chib ketganda, agar biz favqulodda Xitoy qarshi bir qattiqqo'llik harakat qilib qolsak, bizning sepimizga musulmonlar qo'shildi. G'arbdan adam kelmaydi. G'arbdan kelsa diplomatik yordam keldi, siyosiy qo'llash keldi, axborot jihatdan qo'llash keldi, balki iqtisodiy jihatdan azroq qo'llash kerak. Uni boshqa yerdan kelmaydi. G'arb hech bir qachon sizga askar chiqarib, NATO aytib bizdan urush bermaydi. Bu yolg'on gap. Agar NATO bizlar urushadigan, biz uchun kurash qiladigan bo'lsa, Afg'oniston kirganda bo'ladi. Afg'oniston chiqadi hozir. Afg'oniston 17 yil kirib,
Uyg'urning bijig'iz gapini qilib qo'ymay, uning aksincha Uyg'urni terrorist deb Xitoyning cho'ltigiga sap berib, mana chiqib ketdi. Ya'ni NATOning bizga kirdi degan bu xam xiyoldan chiqib ketish kerak. Kirmaydi. Yani ondaqda yana hem yana şu NATO'nunki kuchiga tayanishimiz lazım degan fikrga oradan qo'shilmay ekansizda. Ammo shuni unutib qolmaslik kerakki, dunyoda 1,5 milliard musulmon bor-da. Taxminan. Men buni aniq bilmayman. Hamda hokimiyatları shiriklik davlat manfaat degandan eng olmaganda 1%, ya'ni 15 million sap haqiqiy musulmon bor dunyoda, yo'q emas. Agar biz Uyg'urlarni musulmon musulmonlik soatimizga qo'g'daymiz desak, mush 1% musulmon o'g'ita olsak, Xitoyga tegdi shu. Musulmonlar bizga fidoyi bo'lib, ya'ni biz chunki musulmonlarda urush kirib qolsa pul deb kelmaydilar. Şiitlik mərtəbəsi deb keldi. Bunda bir nam bilan keldigan dunyoda hech qanday bir dindi yo'q. Men şiit o'lman deb keldigan. Birdan bir musulmonlarda men şiit uchun borman deb urushga borganlar. Agar musulmonlarni biz 1% musulmonni o'yg'itib, şiit kuchi Xitoyga qarshi urushga akira olsak, g'arb uni yüz qo'llaydi, vaqtida biz g'alaba qilamiz. Yüz g'alaba qilamiz. G'arbga kelgan yerda shu hozir hamimiz g'arbda yashayapmiz. G'arb biz yaxshi. Yaxshi bizga muomala qildi, lekin bizning vatandagi Uyg'urni qutqizgan kelgan vaqtida bularning qo'ldan keladigan yordam bek qizsaqni o'tkazib qolmaydi, chunki Xitoy dunyodagi ikkinchi bir kuchli davlat, Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga e'tirof qilgan davlat, uning zamin butunligiga rioya qilamiz degan nimalar bilan qilmaydi. Inson haqlari, kishilik huquqni degan bilan Xitoy anglamaydi. Uning qarshi qattiq qo'lliq yoki iqtisodiy embargo yoki bo'lmasa diplomatik embargo berish kerak. Buni g'arb aldırab beremey çünkü iqtisadi menfaat to'qnashlar bor. Ya'ni Xitoyga iqtisodiy embargo qattiq bersa, bu davlatlarning tuyoqlari siyqiraydi. Chunki iqtisod ulardan kelib qayri bor. Shuni bak qattiq berib o'tmaydi. Ammo normal sharoitda mishta diplomatik besim qo'ydi. U diplomatik munosabatlar Xitoy bizga bo'lgan besimni bo'shatib o'tmaydi. Uning qarshi biz o'zimiz bir tadbirlarni qilib dunyoning diqqatini, xuddi bu yaqinda Suriyada, dunyoning diqqati bir mezgil Suriyada, bir mezgil Libiyada, yaqin bir mezgil Qarabog'da bo'lganda, biz dunyoning diqqatini bizning vatan qarta olishimiz, bizning vatanni Xitoylar uchun bir do'zax, o'ladigan yaqla olsak, vaqtda dunyo bizga diqqat qildi, bizga ochiq oshkor qo'ltiqni arilisha oladi. Ha unda bo'lmay bugungidek Yevropaning ko'chalarida namoyish qilib, erkak ketib o'zimizga xiyol qilaversak, bu zaman yetib ketdi, biz vaqt tutturamiz. Bizning vaqtimiz oz. Bizning vatandagi Uyg'urning vaqti oz. Bizningcha qo'ygan bilan. Buning qarshi bir jiddiy tadbir olmasak, bir shaklda aktivlik bilan. Hozir g'arb bizga ochiq signal berib o'tdi, nima qilsan qildi. Agar biz buni tezlatadigan, buni oldin ishtiradigan asosiy omil biz Uyg'urlar. Biz Uyg'urlar o'zimiz yaxshi bir kuchlik tashkillanib, har jihatdan yalnız qoral tutqanni tillaydigan ish bo'lsa bo'lmaydi. Qoral tutqanlar o'g'il bola Uyg'urning akiki. Qoral tutqanlarni o'ylab ilhom berishimiz kerak. Ularni andaqchi, mundaqchi demasligimiz kerak. Hadmiyada nima qilamiz, so'zlaymiz. Ash Uyg'urlarni qoral ilishga, hatto shahid bo'lishga o'zini atagan bir guruhini o'zimiz vatanga urushga olib boramiz. Ya'ni Uyg'urimizni. Agar shularni biz qayliq qilgan bo'lsak, ularga ergashgan boshqa musulmonlarni ergashtirdik, vaqti urush 5-6 yil burun bizning vatan boshlandi. Belki milliy qirg'inchilik bo'lmasdi. Belki odam o'ludi, nechimiz o'limiz bizning burun deydi, urush qilsak bizni Xitoy qirib deydi. Lekin qirib tavg'idi, bugungidek qirmaydi-da. Qoral tutqanni qiribdi, qoral tutqanga yordam qilganni qiribdi, lekin bugungidek qizimizni, o'g'limizni, nevrimizni tug'ilayotgan bu xon qirmaydi-da. Belki urushni biz tezlatish orqali vatanga bora olamiz. Bo'lmasa, biz chet el yig'lab so'zlab, qurib Facebookda so'zlab o'tib ketamiz. Hamda biz Uyg'urlarni birlashinglar desak birlashmaydi ekan. Hozir birlashaysan, albatta ba'zilarininki g'urur tegib qolishi mumkin, men amalga tushib ketdi deb, ba'zilarining iqtisodiy manfaat ta'sir qilishi mumkin, to'xtab qoldi bunday manfaat deb. Hozir ashunda bir to'qnashlar bor. Men cho'ng, sen kichik, men degan prezident, men degan bosh ministr, men degan rais, prezident deydigan bir salohiyatlar bor bularning uchun. Ashlardan voz kechmay birlashanmaydi. Biz bu quruq amaldan. Agar biz quruq amaldan voz kechib, Uyg'ur xalqining manfaati taqdir uchun bir qadam keyin chekinay deydigan bizning bu faoliyatchilarimiz, da'vogarlarimiz bo'lsa, biz birlashib baqsak, anandan birlashib shaklda bir harakat qilib baqsak, sababini biz qilamiz, baraka bergich Alloh. Allohmi balkim bizning ichimizdagi Allohdan, ko'nglimizning Allohdan Alloh bizni bushkun qo'yayotgan bo'lishi mumkin.
avval biz o'zimizning ko'nglini durustlab, qalbimiz paxta birlashib baqsak, qo'limizdan kelsa qilaligimizcha butun dunyo xarakterlik bir harakat qilib baqsak, barkatli bergish Alloh. Yaqindan buyon Xitoy demokratchilarining Uyg'urlarga hissaslik qilish nomi ostida Xitoy hukumatiga qarshi ko'chalarga to'kilishi, sulhiychilarga yeshil chiroq yiqib, Xitoy bilan davomli birga yashashga sun'iy atmosfera yaratmoqda. Qat'iylik tarafdorlari buningga hushyorlikni bildirmoqda. Bu qitim yana madaniyat inqilobini unutgandek, bu qirg'inchilikni unutarmizmi? Bir umumiy ishbirlikimiz bo'lmaganlikdan kelayotgan fursatlarni foydamizga aylantirish o'rniga hamma ishlarni ekran oldida yayma qilishga tirishmoqdamiz. Albatta Sharq Turkiston mustaqillik ko'rishida salbiy taraflar qancha ko'p bo'lsa-mu, ijobiy taraflarmi oz emas. Haqiqiy kuchimiz bo'lgan islomiy qarindoshlik bilan yemirilmas birlik hosil qilish bilanla barliq to'solg'ulardan aşalaymiz. Nemish qilamiz savollarga xotim berib, barliq Sharq Turkiston davosida rostchil samimiy kishilar havoyi vavisimizdan kechib, mazlum Turkiston musulmonlarining tezdan yo'riqlikqa chiqishiga harakat o'tib, chechilang'u, plansiz, strategiyasiz harakatlarni oyoqlashtirib, uyushishimiz kerak. Buningga kuch beradigan tashkilot boshliqlari, yurt cho'nlari, iqtisod egalari, ulamo va ziyolilar eng cho'ng so'ralg'uchisizlar. Xalq sizlardan bir yerga kirishinglarni talab qilmoqda. Alloh uchun, oxirat hisob kitobinglar uchun, mazlumlar uchun qadam ilinglar.